assalomu alaykum ushbu kanalimizning aziz muxlislari bugun biz sizlar bilan baqlajonli tuhva tayyorlashni ko'rib chiqamiz zaruriy masalliqlar 400 yuz qo'y go'shti qiymasi 5 dona baqlajon 2 dona pomidor va qalampir 8 bo'lak sarimsoq piyoz 1 bosh piyoz 1 dona tuxum 1 cho'mich o'simlik yog'i 3 qoshiq non tolqoni yarim choy qoshiqdan qora murch, qalampir sausi uchun 1,5 stakan suv 2 choy qoshiq ketchup kerak bo'ladi tayyorlanishi baqlajonni uzunasiga 1 santimetr qalinlikda to'g'rang tuz sepib ustidan qaynoq suv quying 15-20 daqiqa qoldiring piyozni maydalab to'g'rang go'sht qiymasiga solib tuxum qora murch qalampir va tuz qo'shingda yaxshilab aralashtiring qiymadan kichkina sharchalar yasang baqlajonning suvini silqitib olib qizdirilgan o'simlik yog'ida ikki tomonini ham qizartirib qovuring qiymali sharchalarni ham xuddi shunday qovurib olasiz 2 dona baqlajon bo'lagini pilus shaklida ustma ust qo'ying o'rtasiga qovurilgan sharchalarni joylashtiring keyin baqlajon uchlarini birlashtirib tuging. yashil qalampir va pomidorni to'g'rang tugilgan baqlajonlar ustida avval qalampir keyin pomidor bo'lagini joylab tish kavlagich bilan mustahkamlang suvga tomat pastasini solib sous tayyorlangda baqlajonli kaboblar ustidan soling iskandar kabob zaruriy masalliqlar 300 yuz mol go'shti bir bosh piyoz 2 osh qoshiq o'simlik yog'i 50 gramm saryog' 1,5 osh qoshiq tomat qizil qalampir tuz yarim choy qoshiq shakar yarim ta non smetana kerak bo'ladi tayyorlanishi go'shtni yupqa qilib to'rtburchak shaklda to'g'rang qizdirilgan o'simlik yog'ida tuz sepib qovuring piyozni halqa shaklida yupqalab to'g'rab qizil qalampir bilan go'shtga qo'shingda olovni pasaytiring nonni to'rtburchak shaklida to'g'rang saryog'ni qizdirilgan tovaga soling tomat va tuz shakar qo'shing biroz qovurilgach suv solib 5 daqiqa qaynating to'g'ralgan non ustidan qovurilgan go'shtni solib aralashtiring